Mahallamiz obod bo'ladi, ko'chalar chiroy ochadi. Yoshlarimiz o'ynab kulib, orzular sari uchadi. Vaqti kelib hammasi ham joy joyiga tushadi. Shuning uchun har bir ovoz kelajakka kuch beradi. Oling Pepsi, oling kola. Gaplar yurib har yonda. Ovoz kerak bitta bola. Hammasi bor aslida. O'tinamiz amma xola, befarq bo'lmang bu onda. Ovoz bering, open budget. Bu imkon bor qo'lingda. Mahallamiz obod bo'ladi. Yoshlarimiz o'ynab kuladi. Vaqti kelsa yaxshi bo'ladi. Ovoz bering open budjetga. Omad kulib hamma yutsin. Niyatlar ham rost bo'lsin. Sizni g'olib deb e'tirof etsin. Xalq ichida do'st bo'lsin. Paynichilar boyib ketsin. Kimdir foyda topsin. Lekin asos xalq yutsin. Shu gap yurakda qolsin. Kecha-yu kun tinim yo'q. Kimdir bildi, kim bilmas. O'qituvchi ham yugurdi, mehnati hech yo'qolmas. Kimdir ko'rdi, kimdir yo'q, lekin vaqt barini aytadi. Ovoz bermay o'tirgan keyin afsus qiladi. Mahallamiz obod bo'ladi. Yoshlarimiz o'ynab kuladi. Vaqti kelsa yaxshi bo'ladi. Ovoz bering open budjetga. Qurilishga mablag' qo'yilgan, lekin hali yo'l notekis. Asfalt yo'llar o'yilgan, ishlar bor, lekin yetarli emas. Bir ovozga yo'qlar qo'yilgan, bu ham sinov aslida. Kim halol, kim boshqacha bilinadi aslida. Har bir ovoz muhim bu yerda, oddiy narsa emas. Bugun qilgan tanloving ertaga bekor ketmas. Kelajakni quramiz desang, befarq bo'lib qolmagin. Ovoz bering open budjetga, shunchaki qarab turmagin. Mahallamiz obod bo'ladi. Yoshlarimiz o'ynab kuladi. Vaqti kelsa yaxshi bo'ladi. Ovoz bering open budjetga.